Assalomu alaykum hammaga, Special Money kanaliga xush kelibsizlar, jigarlar. Sizlar bilan bugungi videomizda bir ajoyib Telegram bot orqali pul ishlab borishga harakat qilamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha diqqat bilan ko'ringlar. Undan oldin biz mana bu videomizni g'olibini aniqlab olishimiz kerak. Bilasizlar, o'rtoqlar, biz har kuni har bitta videomizda konkurs o'tkazamiz. Konkurs shartlari mana shu Special Money YouTube kanaliga obuna bo'lishingiz kerak va Telegram kanaliga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, Telegram kanal ссылка sini men закрепленный kommentariyaga joylab qo'yaman. Xo'p, hozir mana bu videomizni ссылка sini сохран qilib olamiz. Xo'p, random saytiga o'tamiz. Mana bu yerga videoning linkini joylashtiramiz. Bilasizlar, o'rtoqlar, biz через день qilyapmiz. Bir kun YouTube kanalida, bir kun Telegram kanalida. Bugun, o'rtoqlar, YouTube kanalida, ertaga Telegram kanalida bo'ladi. Shuning uchun, o'rtoqlar, tezda Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, winner ustiga bosamiz. G'olib, o'rtoqlar, mana shu obunachimiz g'olib bo'ldi. Agarda shu obunachimiz bizni ko'rayotgan bo'lsa, bizga Telegram orqali aloqaga chiqishini so'raymiz. O'z plyuslarini Payeer hamyonlariga tashlab beramiz. Xo'p, jigarlar, kanallarimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, unda biz videomizni boshladik. Sizlar bilan bugungi videomizda, o'rtoqlar, mana shu millionlik bot orqali pul ishlab borishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. Bot ссылка si Telegram kanalida bo'ladi. Botga kirasizlar, botga kirganlaringda xuddi shunaqa oyna ochiladi. Xo'p, bu yerdan "Войти" degan tugmani ustiga bosamiz. "Войти" degan tugmani ustiga bosganlaringda hammani o'zini akkauntiga kirgizib yuboradi, o'rtoqlar. Xo'p, botda, o'rtoqlar, biz qanday qilib pul ishlab boramiz? Mana bu yerda, o'rtoqlar, 5 ta bo'limi mavjud. Ввод dan boshlaymiz, выход dan boshlaymiz. Выход bu akkauntdan chiqib ketish, hamma biladi, o'rtoqlar. Bu yerda bonus bo'limi bor, ustiga bosasizlar. Ya'ni, o'rtoqlar, sizlar kunlik bonus olib tursanglar bo'ladi. Pastga tushasizlar, bu yerdan "Собрать бонус" ustiga bosasizlar, bo'ldi. Bonuslarni olib qo'yaverasizlar, o'rtoqlar. Xo'p, birinchi kirganlarga 0.05 kopeyka berar ekan, ikkinchi kirganlarga 0.06 kopeyka berar ekan, shunaqa qilib beraveradi, o'rtoqlar. Har kuni kirasizlar, bu yerdan "Собрать бонус" ni bosasizlar, olib qo'yaverasizlar, o'rtoqlar, bo'ldi. Botga, o'rtoqlar, o'zingizni do'stlaringiz ham taklif qilib, bemalol botda pul ishlab borsanglar bo'ladi. Mana bu yerda referal bo'limi orqali. Xo'p, bu yerda задание bo'limi bor, ya'ni ustiga bosasizda. Botda, o'rtoqlar, mana bu задания larni bajarib ham oddiygina pul ishlab borsanglar bo'ladi. Telegram kanallariga obuna bo'lasiz, layk bosasiz, u qilasiz, bu qilasiz. Короче, shunaqa задания larni bajarsanglar 0.50 kopek, 0.15 kopek, 0.25 kopek, shunaqa qilib o'zgaraveradi, o'rtoqlar. Xo'p, bu yerda home bo'limiga qaytamiz. Mana bu yerda, o'rtoqlar, bizada mining ketmoqda. Bu yerdan "Собрать" ustiga bosib, mana yig'ib olamiz, o'rtoqlar. Успешно сбор 1 rubl 6 kopek, o'rtoqlar. Bizani hozir balansimizda 51 rubl pulimiz bor. Mana shu pullarni video davomida sizlar bilan chiqarib olishga harakat qilamiz, o'rtoqlar. Xo'p, pastroqqa tushsak, mana bu yerda, o'rtoqlar, botga pul kiritib ham ishlasanglar bo'ladi. Ya'ni mana bu yerga, masalan, sizlar 1 rubl kiritadigan bo'lsanglar, 6% доход olar ekansizlar, 500 rubl kiritadigan bo'lsanglar, 8% доход olar ekansizlar, 5000 rubl kiritadigan bo'lsanglar, 10% доход olar ekansizlar, o'rtoqlar. Masalan, men 50 rubl kiritdim deylik. 50 rubl kiritsam, har kuni 300 rubldan foyda olaman ekan. Agarda, o'rtoqlar, 200 rubl kiritsam, har kuni 12 rubldan foyda olaman ekan. Agarda, o'rtoqlar, 500 rubl kiritadigan bo'lsam, xo'p, manimcha, mana 40 rubl foyda olaman ekan, o'rtoqlar. Agarda 5000 rubl kiritadigan bo'lsam, har kuni 500 rubl foyda olishim mumkin bo'lar ekan. Masalan, o'rtoqlar, man 500 rubl kiritsam, 500 rubl kiritaman deylik. Pulni qanday kiritamiz, o'rtoqlar? Bu yerdan "Перейти оплата" degan tugmani ustiga bosasizda. Biza, o'rtoqlar, Payeerdan, kriptovalyuta, Cbalance, USDT TRC20, еще, короче, shunaqalardan pul kiritsanglar bo'ladi. Sberbank, bank karta, bu yerda Tinkoffdan bemalol pul kiritsanglar bo'ladi. Eng kami 1000 rubl ekan Tinkoffdan kiritish. Xo'p, masalan, hammaga qulay bu Payeer. Payeerni ustiga shundoq bosasizlar. Bizani Payeerni официальный saytiga olib kirib ketadi, o'rtoqlar. Xo'p, bu yerdan "Confirm" degan tugmani ustiga bosib ketaverasizlar, bo'ldi, oddiygina pul tashlab olasizlar, o'rtoqlar. Juda ham oddiy. Endi, o'rtoqlar, pul chiqarishga kelsak, pul chiqarish uchun bu yerdan "Вывести баланс" degan tugmani ustiga bosasizlar. Bizni, o'rtoqlar, Payeerga, Sberbank, bank karta, мобильный связь, TRC20, Tron va Bitcoinlarga pullarimizni chiqarib olsak bo'lar ekan, o'rtoqlar. "Посмотреть последний выплаты", mana shuni ustiga bosib ko'ramiz, o'rtoqlar. Так, bu oxirgi marta pul chiqarganlari ekan, o'rtoqlar. Orqaga qaytamiz. Biz hozir Payeerni ustiga bosamiz, o'rtoqlar. Минималка 1 rubl, 1 rubl bo'lgandan уже bemalol pullarni olsanglar bo'ladi. Mana bu yerga, o'rtoqlar, mani Payeer raqamim kiritilgan. Mana bu yerga 51 rubl kiritaman. Xo'p, bu yerdan endi "Вывести" degan tugmani ustiga bosib qoldiramiz. Ozroq kutasizlar, o'rtoqlar, mana выплата успешно. Уже bo'ldi, o'rtoqlar, уже Payeer hamyoningizga pul yetib bordi. Men hamma cheklarni Telegram kanalimizga joylab qo'yaman. Bemalol o'tib, o'rtoqlar, cheklarni ko'rib olsanglar bo'ladi. Botda, o'rtoqlar, bemalol pul ishlasanglar bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, botga pul kiritish, Botda qanday qilib pul ishlash, qanday qilib pul chiqarish, hammasi tushunarli bo'lsa, bot ссылка si video kommentariyasida va Telegram kanalida bo'ladi. Bemalol botga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin. Endi sizlarga, o'rtoqlar, mana shu Special Money Telegram kanalimizni tanishtirib o'taman, o'rtoqlar. O'tinglar, o'rtoqlar, kanalga obuna bo'linglar. Mana qisqa fursatda, o'rtoqlar, уже 206 ta obunachi yig'dik. Hammaga rahmat, o'rtoqlar. Уже поддержка ni ko'ryapsizlar, reaksiyalarni ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. Kanal bomba, просто o'tish kerak, obuna bo'lish kerak, o'rtoqlar. Gap gapi bilan mana, o'rtoqlar, уже konkurslar, розыгрыш lar bo'lmoqda. Bemalol o'tib qatnashishlaring mumkin, o'rtoqlar. Полный har kuni 22:30da yoki 23:00da har kuni уже efir qilyapmiz, o'rtoqlar, va konkurs qilyapmiz. O'tinglar, obuna bo'linglar, o'rtoqlar. Sayt kanalga hozirda chiqayotgan yangi saytlar, yangi programmalar, yangi botlar hammasini, o'rtoqlar, mana shu Special Money va Smart Money Telegram kanallariga yuklab bormoqdaman. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysalar bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, YouTube kanalimizga, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.